Assalomu alaykum. Hamma kanalim yaxshi kepsizlar. Bugun sizlar bilan yana bitta juda ham chiroyli narsani to'qishni o'rganamiz. O'zimga juda ham yoqdi. Qizimga to'qib berish xohladim va sizlarga ham bo'lishdim keldi. Demak, bugun sizlar bilan shunaqa ko'rinishdagi ananasli sumkacha to'qishni o'rganamiz. Qiziqqan bo'lsangizlar, albatta videoni oxirigacha ko'rishni, kanalimga podpiska bo'lishni esdan chiqarmanglar. Fikr-mulohazalaringizni kommentariyalarda kutib qolaman. Nimalar haqida videolar qilishni xohlaysizlar, albatta fikr bildirib o'tinglar, e'tiborga olib video qilishga harakat qilaman. Demak, ishimizni boshladik. Sumkachamizni to'qish uchun bizga sariq va yashil rangdagi ip kerak bo'ladi. Petek sariq va bonbonni yashil rangidan foydalandim. Xohlagan ipingizdan foydalanishingiz mumkin. Menga shu ranglar yoqdi va shunaqa ranglardan oldim. Demak, ishimizni boshladik. Ipimizni ikki qavat qilib to'qiymiz, shuning uchun men birato'la 2 matok ipdan foydalanaman. Demak, ipimizni 2 qavat qilib kalsa olamiz. Zanjir olamiz va kalsoyimizga 6 nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Dor, 5, 6. Altı to'qib oldik, yana endi buni yopsak ham bo'ladi. Mana. Demek birincisi bilan birleştiramiz. Ve ana endi 6 nakitsiz imzani har bittasiga 2 nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Mana har bittasiga 2 nakitsiz ustuncha to'qib umumiy 12 nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Mana, demak, ikkinchi qatorida har bittasidan 2 olib, 12 nakitli ustuncha to'qib oldik. Ana endi tengi qatorida 3-chi qatorda bittasidan 1 olamiz, keyingisidan 2 olamiz. Shunda umumiy 18 nakitsiz ustuncha hosil bo'ladi. 2 oldik, keyingisidan 1 olamiz, keyingisidan yana 2 olamiz. Demek doira şeklini çıxarışı bilasizlar, bu hazır dumalo şekilde pastki kısmını to'qib olamiz. Demek bittasidan 1, keyingisidan 2 olib oxirigacha to'qib olamiz. Umumiy 18 betli hosil bo'ladi. Mana 3-chi qatorimizni ham tugatib oldik. 3-chi qatorimizda demek 18 betli hosil bo'ldi. Yana nakitli 1 zanjir olamiz va keyingi qatorida har 2 1 ko'paytirish qilamiz. Demek ko'paytirish qilgan joyimizda ko'paytirish qilmaymiz, bo'lmasa dumaloqimizda tekis chiqmaydi. Bittali to'qiganimizda ko'paytirish qilamiz. Demak, hozir 1 nakitli ustuncha nakitsiz to'qiymiz. Keyingisidan ham 1 to'qiymiz. Ana undan keyingisidan oldingi qatorda 1 to'qiganimizdan 2 to'qiymiz. Shu ko'rinishda har 3 1 ko'paytirish qilamiz. Keyingisidan yana 1 to'qiymiz. Keyingisidan ham yana 1 to'qiymiz va 1 to'qiganimizdan oldingi qatorda 1 to'qilganidan 2 to'qiymiz. Shu ko'rinishda bu qatorni ham o'zingizlar mustaqil tugatib olasizlar. Demak, 2 bittali bo'ladi, 1 2 bo'ladi. Shu ko'rinishda to'qib tugatib olasizlar 4-chi qatorni ham. Mana 4-chi qatorni ham tugatib oldik. Dumalog'imizni 4-chi qatorda 24 betli hosil bo'ldi. Yana zanjir olamiz va yana to'qishda davom etamiz. Demak, bu qatorda har 3 ko'paytiramiz, demak 3 to'qiymiz. Va oldingi qatorda 1 o'zi to'qilgandan 2 olamiz. Yana 3 petladan 1 nakitsiz ustuncha olamiz. 4-chisidan 2 olamiz. Mana shu ko'rinishda qator oxirigacha to'qib olamiz. Demak,
3-ta petliyadan bitta olamiz, 4-chi petliyadan 2 ta olamiz. Shu ko'rinishda bu qatorda ham 6 ta ko'paytirish qilamiz. Mana qizlar joyi 5-chi qatorni ham to'qib tugatib oldik. Menimcha qanaqa to'qilish tushunarli bo'ldi. Yana 5 qator, demak, umumiy 10 ta kruk o'zingizlar to'qib olasizlar. Yana 5 qatorni o'zingizlar to'qisizlar va har bitta qatorda 6 tadan ko'paytirish bo'ladi. Mana oldingi qatorimizda demak har 3 tadan qilgan bo'lsak, keyingi qatorda har 4 tadan bitta ko'paytirish qilamiz. 4 ta bittalik to'qiymiz, bitta ikkitalik to'qiymiz. Keyingi qatorda 5 tadan keyin ko'paytirish qilamiz. Keyingi qatorda 6 ta. Shu ko'rinishda, demak, sumkachamizni pastki dumaloq qismini o'zingizlar mustaqil to'qib olasizlar. Yana 5 qatorini mustaqil to'qib olasizlar. Keyin yana yon qismini to'qishda davom etamiz. Mana qizlar jonlar, demak, sumkachamizni tek qismini to'qib oldik. 10 qator to'qidik, dumaloq hosil bo'ldi. Ana endi yon tomonini to'qishni boshlaymiz. Yon tomonini to'qish uchun 3 ta zanjir olib ko'tarib olamiz. Har doimgidek va petliyamizni ikkalasini olmaymiz. Pastki ipini qoldirib, tepadagi ipini va orqadagi ipini qo'shib olamiz. Demak, bitta petliyadan 5 ta nakidli ustuncha to'qib olamiz. 2 3 4 va 5. Mana 5 ta nakidli ustuncha to'qib oldik. Kruchogimizni chiqaramiz va birinchi shu 5 tani birinchisidan kruchogimizni kirgizib ipimizni tortib olamiz. Mana ananaschamizni bitta, demak, dumaloqchasi hosil bo'ldi. Bitta zanjir olamiz va nakit olib orada bitta petli tashlab ketamiz. Nakit zanjir olganimizni hisobiga va keyingi 3-chi petliyadan kirib yana 5 ta nakitli ustuncha olamiz. 2 3 4 va mana 5 ta nakitli ustuncha oldik. Yana kruchokdan chiqaramiz va shu 5 tani birinchi ichidan kirib ipimizni tortib olamiz. Yana bitta zanjir olamiz. Zanjir olganimizda bitta petli qoldiramiz. Keyingi petlidan kirib, petlani orqa tomoni bilan. Uzr, nakit tomonma, nakit olib, demak, keyingi petlidan ham 5 ta nakitli ustuncha to'qib olamiz. 2 3 4 va 5. Mana 5 ta nakitli ustuncha to'qidik. Ipimizni chiqaramiz. Demak, 5 ta petlani birinchisidan kirib, ipimizni shunchaki tortib olamiz, to'qimaymiz va bitta zanjir olamiz. Agarda tushunarli bo'lgan bo'lsa, mana 3 tasini to'qib ko'rsatib berdim. Shu ko'rinishda aylana bo'ylab qator oxirigacha to'qib olasizlar, demak, bitta zanjir olganimiz hisobiga bitta tashlaymiz va keyingisidan shunaqa 5 ta olib, 5 chalasini birlashtiruvchi petli bilan birlashtirib, shu ko'rinishda qator oxirigacha to'qib olamiz. Keyingi qatorni yana ko'rsatib beraman. Birinchi qatorimizni to'qib tugatib oldik. Shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Ana endi ikkinchi qatorini to'qishni boshlaymiz. Buning uchun petlamiz hozir pushistli stolbik ustida turganiga bitta birlashtiruvchi petli yordamida yonidagi zanjirga o'tib olamiz. Mana birlashtiruvchi petli bilan o'tib olamiz va 3 ta zanjir olib ko'taramiz va xuddi shu petlidan nakitli ustuncha olamiz. Demak, zanjir bilan ko'targanimiz hisobiga hozir 4 ta olamiz nakitli ustunchadan. 2 ta bo'ldi. 3 ta 4-chisini olamiz. Mana, demak, petlalarimiz soni 5 ta bo'ldi. Ana endi ipimizni kruchokdan chiqaramiz va birinchi petlidan kirib yana xuddi oldingi qatordagidek ipimizni tortib olamiz va bitta zanjir olamiz. Ana endi pushistli stolbik ustidagi petlani tashlab, o'rtada ikki tane o'rtasidagi zanjirdan yana 5 ta nakitli ustuncha olamiz.
Şu ko'rinishda ananasli sumkamizni oxirigacha to'qiladi. Menimcha ancha tushunarli bo'lib qoldi. Sxemamiz unchalik qiyin emas, lekin juda ham chiroyli chiqadi. Mana 4ta oldik. 5-inchisi va bularni ham birinchi petli bilan birlashtiramiz. Shu ko'rinishda o'zingizlar qator oxirigacha to'qib olasizlar. Demek ikinci qatorimizni ham deyarli tugatib oldik. Mana shu ko'rinishda bo'ladi va har doimgidek birinchisi bilan birlashtiramiz. İpimiz iki qavat bo'lgani uchun ozgina qiyinroq. Ana endi birlashtiruvchi petli bilan demak o'rtadagi zanjirga o'tib olamiz. Bu qatordan ham bitta demi stolbik to'qilishini ko'rsatib beraman. Qolganini o'zingizlar mustaqil to'qib olasizlar. Bu sumkachamiz uchun 11 qator to'qidim. Hozir 3-chi qatorni boshladik. Umumiy 11 qator shunaqa ko'rinishdagi sxemada to'qib olamiz va juda ham chiroyli chiqadi. Mana to'qib oldik. Ana endi birinchisi bilan har doimgidek birlashtiramiz. Qolganini mustaqil o'zingizlar to'qib olasizlar. Mana, demak, sumkachamizni asosiy qismini tugatib oldim. Umumiy 11 qator to'qidim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 qator to'qib oldim. Ana endi yashil ipimizni ulab, tepa qismini to'qishni boshlaymiz. Tepa qismini boshlash uchun, demak, shu ipni uzgan joyimizdan ulab olamiz. İpni bekitib ketamiz. Demak, 3ta zanjir olib ko'tarib olamiz. 1 2 3 va yoniga bitta nakidli ustuncha to'qiymiz. Mana bitta zanjir, ikkita zanjir olamiz va bitta tashab yana ikkita nakidli ustuncha to'qiymiz. 1 va keyingisidan ham 2. Shu ko'rinishda bu qatori ikkita zanjir, ikkita nakidli ustuncha ko'rinishida bu qatorni to'qib chiqamiz. Mana, demak, shu ko'rinishda to'qib olamiz. Ikkita zanjir olamiz va nakidli ustunchadan ikkita to'qiymiz. Mana, demak, aylantirib, qator oxirigacha to'qib olamiz. Mana, demak, bitta qatorini tugatib oldim tepasini. Keyingi qatorida bitta zanjir olamiz va har bitta petliyadan bittadan nakitsiz ustuncha to'qib chiqamiz. Mana shu ko'rinishda zanjirlardan ham petlalardan ham bittadan nakitsiz ustuncha to'qib bu qatorni tugatib olamiz. Mana demek şu ko'rinishda qator oxirigacha aylantirib bir qator nakidsiz ustuncha to'qib olamiz. Keyin yana barglarini to'qishda davom etamiz. Mana qizlajonlar, demak, tepasiga bir qator nakidsiz ustunchada to'qib oldik. Ana endi ananasimizni barglarini to'qishni boshlaymiz. Buning uchun bitta zanjir olamiz va 9 ta nakidsiz ustuncha to'qib olamiz. 1 2 3 4 shu ko'rinishda 9 ta nakidsiz ustuncha to'qib olamiz. Mana to'qib oldik. Umumiy 10 ta bo'ldi. Ana endi yana bitta zanjir olib, yana ustidan bittadan, har bittasidan bittadan 9 ta nakidsiz ustuncha to'qib olamiz.
gördüm judayam sirg'anchiq ekan shekil. Mana yana bir qator to'qib olamiz xuddi shu ko'rinishda oxirigacha va keyin qisqartirish qilamiz. Har 2-3 qatorda qisqartirish qilib ketamiz. Sxemada ko'rsatilganidek. Mana 3-chi qatorni ham tugatib oldim. Ana endi keyingi qatorida bitta zanjir olamiz. Bitta petlani to'qimasdan keyingisidan nakitsiz ustuncha to'qib davom etamiz. Va oxirgidan bitta oldingini ham tashab ketamiz. Mana to'qib oldik. Buni tashlaymiz. Bundan keyingisidan mana. Men buni to'qimaymiz. Bundan keyingisidan yana bitta nakitsiz ustuncha olamiz va shu ko'rinishda qisqartirish qilamiz. Mana endi keyingi qatorda hammasini o'zini to'qib ketaveramiz. Bu qatorda qisqartirish qilmaymiz. Mana keyingi qatoriga o'tdik. Sxema bo'yicha to'qib ketaveramiz. Bargimizni sekin-sekin qisqartirib boramiz. Demak, shu ko'rinishda ko'rsatilgan sxema asosida qisqartirib to'qib olamiz. Mana, demak, bitta bargini to'qib oldim sxema asosida. Mana endi yon tomonidan birlashtiruvchi petlya bilan pastga tushirib olamiz keyingi bargi to'qish uchun. Mana, shu ko'rinishda yon tomonigacha demak, pastki qismigacha birlashtiruvchi petlya bilan to'qib olamiz. Sxemada ham bu tochka-tochka qilib ko'rsatilgan, agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, demak, shu yergacha to'qib olamiz. Mana, demak, pastki qismigacha to'qib oldim birlashtiruvchi petlya bilan. Ana endi bitta yana bitta birlashtiruvchi petlya olamiz va 10 ta nakitsiz ustuncha to'qiymiz. Bu keyingi bargimiz bo'ladi. 2. Shu ko'rinishda menimcha tushunarli bo'lgan bo'lsa, bargimizni to'qish unchalik qiyin emas. O'zingizlar mustaqil qolgan barglarni to'qib olasizlar. Demak, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Mana, demak, yana bu tarafga aylantirib, xuddi shu ko'rinishda to'qiymiz. Demak, gir aylantirib, shu ko'rinishda keragicha barglarni to'qib olamiz. Mana, demak, ananasli sumkachamsani bargchalarini to'qib oldim. Umumiy 6 ta barg bo'ldi. Bu ip orqasiga bekitib yuboramiz. Va ana endi sumkachamsani bir chekkaga qo'yib turib bu sumkachamiz uchun shnurok to'qiymiz. Shnurokimizni to'qish uchun demak 5 ta zanjir olamiz. 1 2 3 4 5 5 ta zanjir olamiz. 2 ta nakit olamiz va birinchi petliyadan kirib to'qishni boshlaymiz. Ikkitasini bitta qilamiz, ikkitasini bitta qilamiz va oxirgi ipni olib qolamiz. Oxirgi petlani yana 2 ta nakit olamiz. Yana ichidan kirib, ikkitasini bitta, ikkitasini bitta qilamiz va oxirgisi qoladi. Shu ko'rinishda 5 ta 2
Tenekitli üstünçeden alalımız. Oxiri geçe tokumayımız. Mana. To'rtta bo'ldi. Va oxirgisi. İkitasini bitta qilamiz. İkitasini bitta qilamiz. Va mana. Kuruchogimizda da 6ta petli turibdi. Hammasini bitta qilib o'tkazamiz. Va yana 5ta zanjir olamiz. 5ta zanjir olamiz va yana 2ta nakit olamiz. Shu kirgan hammasini bitta qilib o'tkazilgan petlarimizdan kirib, ikkitasini bitta, ikkitasini bitta qilib to'qaymiz va oxirgi ipimiz qoladi. Shu ko'rinishda yana 5ta qilib olamiz. Mana 2ta bo'ldi. Üçte, dörtte ve beşincisi. Mana, ana endi hammasini bitta qilib o'tkazamiz. Mana, shunaqa ko'rinishda hosil bo'ladi. Ve bunu yapıp, boshidagi, demak birinchi petlamizdan kirib, mana ikki qavatli qilib yapamiz. Shunur o'qimizdan uchi mustahkam bo'lishi mana birlashtirib olamiz. Shunaqa ko'rinishda hosil bo'ladi. Ortiqcha ipini keyincha kirgizib boramiz va kerakli bo'lgan uzunlikda demak, kerakli bo'lgan uzunlikda zanjir to'qib olamiz va yana uchini xuddi shu ko'rinishda yopamiz. Mana, demak, kerakli uzunlikda to'qib oldim shunur o'qini. Ana endi bu tarafiga ham xuddi boshida qilganimizdek bu bo'yinchiqcha qilib olamiz. 5ta zanjir olamiz. 2ta nakit olamiz. 2tasini bitta qilamiz. 2tasini bitta qilamiz. Va oxirgisini to'qimay qoldiramiz. Shu ko'rinishda yana 5ta olamiz. Demak, bu 3-uchinchisi. To'r va 5ta. Va oxirida hammasini bitta qilib o'tkazamiz. Mana yana 5ta qilamiz va bu tarafiga yopib mustahkamlaymiz. Sumka chamzani shunuruqi tayyor bo'ldi. Endi faqatgina ruchkasini qilishimiz qoldi. Mana ortiqcha ipini kesib tashlaymiz. Va ichiga olamiz. Mana, demak tayyor bo'ldi. Ana bu shunuruqchamiz. Ana endi ichidan o'tkazib chiqamiz. Demak, boshida 2ta zanjir olib qoldirib ketganimizni har bittasidan shunuruqimizni o'tkazib chiqamiz. Mana. Shu ko'rinishda har bitta teshikchasini orasidan o'tkazib chiqamiz. Mana sumka chamzani demak shunurini o'tkazib oldik. Ana endi navbat ruchkasini to'qishga keldi. Ruchkasidagi oddiy zanjir olamiz va nakitsiz ustuncha bilan to'qib olamiz. Demak, o'zimizga kerakli bo'lgan uzunlikda zanjir olamiz. Men buni qizimga moslab to'qiyapman. Xohlaganingizcha to'qib kerakli uzunlikda shunaqa zanjir olamiz. Demak, kerakli uzunlikda zanjir oldim. Ana endi ikki qator nakitsiz ustuncha to'qaymiz. Nakitsiz ustunchada to'qsak mustahkamroq bo'ladi ruchkamiz shu ko'rinishda. Demak, ikki qator nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Oxirigacha to'qib olamiz va yana bir qator to'qaymiz. Shunda ikki qator nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Mana, demak, ruchkasi uchun kerakli razmerda ikki qator nakitsiz ustuncha bilan to'qib oldim. Ana endi chiroyliroq chiqishi uchun bu ip uzmasdan turib sariq ipdan qo'shamiz va ruchkasini to'qishda davom etamiz, demak. 3ta zanjir olamiz. Va 1ta nakitli ustuncha to'qaymiz. Nakit olamiz.
bitta petli tashab, keyingi petlidan nakitli ustunchi olamiz. Yana bitta xuddi shu petlanchidan bitta petlidan ikkita nakitli ustunchi olamiz. Nakit olamiz, bitta petli tashaymiz va keyingi petlidan yana nakitli ustunchadan ikkita olamiz. Shu ko'rinishda sumkachamizning uchkasini to'qib olamiz, nakit olamiz, bitta qoldirib keyingisidan olamiz. Mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Bu qatori to'qib olgan yerdan keyin yashil ipimizdan yana demak 2 qator nakitsiz ustunchada to'qib olasizlar. Mana shu ko'rinishda bir qator va yana bir qator qo'shib to'qib olasizlar. Shunda sumkamizning ruchkasi tayyor bo'ladi. Sumkachamizning ruchkasi mana tayyor bo'ldi. To'qib oldim. Ana endi buni mini ip yordamida demak sumkachamizga o'rnatib olamiz. Bittasini bu tarafiga. Bittasini bu tarafiga o'rnatamiz. Ve şun bilan sumkachamiz tayyor bo'ladi. Mustaqil o'zingiz bemalol tikib olishingiz mumkin ruchkasini. Mana sumkachamizni bandini tikib o'rnatib oldim. Shu bilan ananasli sumkachamiz tayyor bo'ldi. Bunaqa sumkachani albatta qizaloqlaringizga to'qib beringlar. Juda ham chiroyli chiqadi. Yoqqan bo'lsa like bosishi, kommentariya qoldirishi unutmanglar. Yana yangi videolarda ko'rishguncha xayr, e'tiboringiz uchun kattakon rahmat.